Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Fanga. Bugungi videomizda imperiyamizni qurishda davom etamiz. O'tgan seriyada mana bunaqa kichkina ferma quruvdik. Manga bitta g'oya keldi. Mana shu devorlar chekkalarigacha qandaydir bundoq kichkina башня qurmoqchiman. Nimaga desanglar, защита pashitalarga balobatli narsalar kerak bo'ladi. Shunaqa narsa qurmoqchiman. Так, joyi qaranglar, так. Hop. 6 bo'lsin. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. A, mana bu yerdan qurar ekanman. 6, 6, 6. Uni buni mana cho'zar ekanmiz. Ha, ana endi to'g'ri bo'ldi mana. U ana. Endi bundoq qilamiz. Так. Bundoq qilib, bundoq. Endi bizga pol kerak. Polni bundoq qilamiz, bundoq qilib qo'yamiz. 3x ko'taramiz, butuni ham 3x ko'taramiz. Yo 3x kammi? Так, to'xtanglar, yana давай 4x ko'taramiz endi. Mana. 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 A так нормальный 4x ham ja unaqa baland bo'lishi shart. Endi polni bundoq yopib qo'yamiz. Так, menga pol emas, стена kerak. Так. Pollar necha qildim? 1, 2, 3, 4, 5. Так. 5 ta qilibman. U ana dahshat. Endi pol olamiz. Polni ustidan. Так, cho'ti sal o'xshamadi. Так. Bundoq qilib qo'yaman. Так. Bundoq qilib chiqaman. Так, bundoq qilib chiqaman yana. Ustini yopaman, типа. Так, bundoq, bundoq, u ana. Endi o'zim qilaman bu yog'iga. Bundoq qilib chiqaman, bundoq, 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 bundoq. U ana. Oxiriga bundoq qilib qo'yaman. Bundoq, bundoq. A так нормальный bo'ldi degan umiddaman. Endi ja sal g'alatiroq bo'lib qoldi-yu, lekin bundoq, bundoq qilamiz. U ana. Dahshat bo'ldi. Mana buni bundoq yopib qo'yamiz. Turursin bular. Так, yo o'zi вообще bular kerak emas. Bular nimaga qo'ydim man? Ne bo'ldi? Так. Nechaga necha qildi biza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha. 8 ga 8 ekan. Mana bu 1, 2, 3, 4, 5. Kiroya qilmoqchiman. Yana mana bu qilamiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekis bo'ldi. Так, стена olamiz. U anunda quramiz. Endi так, стена bo'lsa 5. 5 ekan mana bu. Bu ham 5. No, bitta защитникlar turadi, защищать qilishadi. Так, bundoq, bundoq. Buni удалить qilamiz. Bo'ldi ana. Endi bundoq. U atak нормальный bashняlar ham zo'r. Так, keyingi bashняni-chi endi qat'iy qurmaman. Так. Atak bu ham chekka hisoblanadi. Так. Day mana shu quramiz bitta bashняni. Так. Mo'llaga nima bor ekan bu yerda? Всё, endi pol. Voy, gap yo'q lekin, gap yo'q, gap yo'q. Так, стена. 5. Aha, yana 5. U ana. Bo'ldi, endi mana buni bundoq yopib chiqaman. Shu yerda nimadir noto'g'ri ketdi deb shu yerda. Ha, mayli, hech narsa qilmaydi. Bundoq. Ana. Так, mana. Ko'rib turganingizdek, mana o'zi anitda bitta, ikkita, uchta, o'zi uchta qurdik. Так, yana где-то hozir bitta, ikkita quramiz, bo'ldi, yetadi menimcha. Ha, yo'q, ikkita emas. 1, 2, ani chekkaga уже qura olmayman. O'tga men уже ferma qurib bo'ldim. O'tga nika qurish. Mana bu yerga bitta quraman. Так, mana shu yerga bitta qursam, keyin bo'ladi. Oxiri mana bu bo'ladi deb shu. Bo'ldi ana. Так, endi ko'taramiz buni. Aha. Oppa. Iloji boricha tez qilishga harakat qilaman. Ularni uyi ekan, bo'ldi. Так. 7. Всё. Endi pol qilaman. Qani. U. Ana. Всё. U ana dahshat bo'ldi lekin. Endi mana buni ham bundoq qo'rsam. Mundoq. Mundoq. Так, mana buni ham qo'yib chiqishim kerak. To'ldiraversam kim mani urishadi? To'g'ri. Так, aha, bo'ldi, to'g'ri. Mundoq. Mundoq. Так. Bo'ldi. Bu bitta. Так, endi mana shu qurmoqchiman. Zo'r, gap yo'q. Так, ana endi ko'taramiz. U ana, всё. To'xtanglar. Bu yog'i 4 edi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Adashib ketmasligim uchun-da, adashib ketishim ham mumkin. Так. Стена. U. Ana, всё. Endi bunday yopib chiqamiz. Bo'ldi, mana ko'rganingizdek qurib chiqdim mana 4 ta 1 2 3 4. Bo'ldi, bu yoqqa qura olmayman, chunki bu yerda mana bu akalar ishlayapti, akaxonlar ishlayapti. Kerak emas. Всё, mana. Skladga o'xshagan joy mana bu yerda bo'ladi, mana. Mana shu chekkasi faqat sal kattaroq bo'ladi, chunki endi sklad bo'lgandan keyin kattaroq bo'ladi, ещё как. Mana. Так. 5 yetar. Так, mana bunaqa sklad qilamiz, mana. Bundoq qilaman. Так. Ikkita eshik ochib qo'yaman. Bo'ldi ana. Ha, men pol qilmadim-u. U do. Bundoq qilib chiqaman. U ana. Endi zo'r bo'ldi. Так. Qichcho bo'ldi lekin. Так. Polmi bu? Aha. Hozir tegi suv ekan buni. Так, men oddiy bundoq qo'lni qo'yib chiqay fakel. U ana, всё. Bo'ldi, ana endi yerini sal boshqacharoq qilamiz. Так, pol bo'lsa u ana. Endi olib chiqamiz. Ana, всё. Так. Bundoq olib chiqaman, bundoq, bundoq, bundoq. Так. Endi olib chiqaman. Mana shularni ham shunaqa qilaylik. Так. A так easy bo'ldi lekin sklad mana. Bundoq qilib qo'yaman. Ana, всё. Ana. Mayli, kichkinagina sklad bo'lsa ham zato bir так. Bundoq. Bilmadim, chunki judayam слишком kattaroq joy olganman. Endi sekin-sekin mana buni to'ldirib o'tamiz. Так. Endichi yer qilmoqchiman. Chiroyliroq qilib mana bunaqa qilmoqchiman, hozir ko'rsataman. Olamiz ham buni. Yo'q, bu emas. Mana buni olamiz. Bundoq mana. Nimaga desanglar, judayam chiroyli ko'rinadi lekin tepadan. Так. Bu yerga ham yo'l qilaman, chunki bu yoqqa ham narsa quraman. Так, faqat mana shu yerda dumaloq qilamiz. Nimaga desanglar, men bir ikkita narsalar qurmoqchiman bu yerga, plan qilmoqchiman. Nima desam bo'ladi? Bu yerga nimadir qurish kerak bu yerga ham. Bitta hayvonlar fermasini. Так, menga kerak bo'ladi. Uchta. Bundoq qilaman-da. Bundoq qilaman. Hu. Ana. Bu joyini ham ikkita qilib qo'yaman. Hop, короче, mana bundoq qilaman. Tipi hayvonlar fermasida. Mana. Endi bu yog'ini bundoq qilamiz. Bo'ldi, endi ana. Bo'ldi, endi bu yog'ini bundoq olib boramiz. Bunday yopib qo'yaveraman. Yo, bu eshik butun. Bundoq. Всё. Bo'ldi ana. Tak, bu yerda bundoq qilaman-da. O'zi bu yerda Eshik kerak bizga, mana. Bundoq qilaman. Так, a, стоп, mana buni buzish kerak. Bundoq qilamiz. Endi mana buni ham bundoq qilamiz. U ana, endi zo'r bo'ldi. Yo'q, eshik kerak menga. Bo'ldi, ana. Endi mana buni ham bundoq eshik qilib qo'yaman. Aha. Bundoq. Bundoq, так. Ertalab qo'yamiz. U ana. U mana. Ko'paytirib tashlayveramiz, hech narsa qilmaydi. Bo'ldi, ana. Yetadi, mana. Endi bu yoqqa sigir-pigirlar qo'yamiz, mana. Bo'ldi, ana. А так нормально всё. Endi так bu yoqqa qo'ylar qo'yar ekanman. Qo'ylar, mana. Qo'ylar qo'yamiz, yetadi. Endi oxiriga tovuq-povuqlar qo'yamiz, mana. U ana atak, tak. Mana buni olamiz. Mana bu yerga bundoq qo'yib qo'yamiz. Так, bo'ldi, bu yog'ini 2 qildim. U ana. Atak нормальный bo'ldi bu ham. Так. Butgacha, butga nima qursa bo'ladi, qanaqa? Так. Endi mana bu yerda bundoq типа склад bo'ladi. Deb ham mana smelan склад bo'ladi faqat. Bu ham. Hop, polaga keladigan bo'lsa, polani buzamiz. U ana. Endi u cho'tki bo'ldi lekin. Так, mana buni olaman. Uzr, anaqa ham bor deb o'ylabman. Bundoq qurib qo'yaman. Bundoq. Bo'ldi, так mana нормальный. Endi bunchaga mana bunaqa qo'yib qo'yaveraman. Balobatda deganlarni ana, deganlarni ana. Чтобы to'lib turishi uchun mana shu yerda balobatda qo'shnilar ishlatadi. O'chirib qo'yish kerak menga. Mana. Mana bunaqa qo'yib qo'yaman. Mana. Hop, ana. Всё bo'ldi, lekin всё. Mana atak qisman bo'lsa ham, lekin ani fermerlarga hammasiga P. Nima qilyapti bular, Xudo biladi. Anaqa qurmoqchiman. Man nima deydi, anu оружие yasaydigan joy, lavali такой joy qurmoqchiman. Qayerga desanglar, mana shu yerga qurmoqchiman. Faqat sal kichkinaroq qilamiz bu yerda. Mana. Picho bo'ldi endi. Voy, o'la. Mana. U ana bittalik bo'lsa ham mayli, hech narsa qilmaydi. Qilamiz, yo'q, стоп. Bundoq, всё mana. Endi bitta lava qo'yamiz ichiga, tog'ib tursin. Так, endi verstak kerak menga. Так, ana bundoq bo'lib turishi uchun. U ana, всё. Bundoq qilib qo'yamiz. Mana. Mana shu yerda qurilish bir bola mollari deganlardek mana shu yerda qurilaveradi. U ana. Так, mana qayerdan keldi? U ana. Bundoq. U ana. Так, bitta katta uy quraymikan, a? Bitta гостиница bo'ladi-da, judayam katta bo'lsa kerak, a, bu гостиница. Voy. Вообще bo'lar ekan, a, lekin. Ana. Bundoq olaman-da. U ana. Так, endi bizga kerak bo'ladi. Endi bundoq qilib, voy, pol ekan, стоп. Так, pol. U ana. Bitta qilamiz yana. Так, bundoq ikkita ochib qo'yaman. 1. Ikkita ochib qo'yaman. Mana bundan ikkita ochib qo'yaman. 2. Mana bundan ikkita ochib qo'yaman. 3. Mana bundan ochib qo'yaman. 4. Так, mana bu 1, 2, 3, 4. Mana bu 4. Bo'ldi, mana. Endi mana bu yerga qo'yamiz, mana bu yerga qo'yamiz, mana bu yerga, mana bu yerga qo'yamiz. Mana bu yerga. Faqat xona qilib chiqaman hozir. Tak. Har bitta joyga xona qilib chiqaman. Где-то ham mana. U ana. Endi bu yoq bundoq bo'ladi. Всё, ana. Уже 4-chisida. Bo'ldi. Bu yoq, типа Nimadir ani мусор pusur tashlaydigan joy bo'ladi, всё, ana. Yana mana ham qilmoqchiman, mana. Так, faqat уже bu yerda житель balobatdalar yashaydi bu yerda, ana. U ana. И стоп. И стоп. Mana. Mana yana bundoq qilib qo'yamiz. Всё. Bu tam 3x bo'ladi. U ana. Bu tam 3x. No. No. Yo, to'xtang, bundoq qilamiz. Так, aha, bo'ldi, ana bundoq. Ichiga bitta свет qo'yib chiqaman. Так. Buni ham ichiga bitta свет. Так, bundoq. Zina endi, zina kerak menga. U ana. А так mana dahshat bo'ldi ana. Zombi pombi farqi bular paydo bo'lib qolaveradi bular. Bo'ldi ana. Bo'ldi ana. Shu chekkaga ham qo'yib qo'ysam. Так, mana bu chiqish qildi. No, no. Yor. Faqat but qoldi. Так. Bav quriladi-yu. Mana. Uy qurayotganimda hozir xalaqit bermaslik uchun. Так. To'rtta. Aha. 4 bo'ladi bu yerda mana. 4 5x bo'lar ekan. Всё. Ana endi chiroyli qo'yib chiqaman. Sizga nima bor ekan, aka? Endi nima? Ha, yopib chiqishim kerak edi man. O'rtaga bundoq qilaman-da. O'zim qo'lda qura qolay buni. Mana. Типа bundoq chiroyli qilib qo'yaman mana. Bo'ldi. Так. Men bu tepani yopaman faqat. Так. Bundoq qo'yamiz. Так, bo'ldi. Endi har bitta uyga qo'yadigan narsalarni olib olamiz. Mana. Yo'q, buni ja pastroqqa qo'yaylik. O'tirishmasin yana. Topolmay. Voy, esimdan chiqib qolibdi. Aha, ikkinchi etaj oxiriga keluvmidik. Do. Yo, kitob chekkaroq qilaylik. Bundoq, всё, ana. Так, bundoq. Bo'ldi, ana. Bundoq qilamiz. Кузница, balobatlar, u ana. Bundoq. Bo'ldi, ana. Ja unaqa katta ko'p qilmayman, bo'ldi. O'yinim ot yormasa bo'ldi, ana. Всё, mana sizlarga yetadi mana shu, tak, bo'ldi. Bo'ldi, mana bitta гостиница bo'lsa ham mana tayyor o'sha, mana. Xo'p. O'rtoqlar, video yoqdi degan umiddaman. Like, komment, obuna yozish esdan chiqmasin. Sizlar bilan Fangin bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Fangin, xayr.